Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, YouTube kuzatuvchilarimiz, obunachilar. Bugungi video roligimiz qo'shnimiz Ilhom akamda issiqxonalardan olib boryapmiz. Bugun 22-avgust. Qulpinalarimizni ekkanimizga necha kun bo'ldi? 16. Nechinchi kun ekdik? 14-chi kunimi? 8 kunlik bo'pti bu yerga ekkanimizga. Mana hozirgi holatda o'rtalarini mana bunday, mana bunda chopyaptilar, mana ishqilonlarimiz. Mana bu tarmalagich, mana bu nima, mana Ilhom akam o'zlari. Charchamayapsizmi aka? Mana hozir o'rtalarini mana bunday qilib chop chiqqanmiz. Bu ko'rsatib. Tarmalagich bilan mana. Tarmalagich. O'rtalardan zarflarni qochirib, havolarini berib, endi biz mana bu jihoz yasadik. Ishqiroling soz bo'lsa mashaqqating oz bo'lur deydilar sizlarga. Endi buni vazifasini bir ko'rsatib o'tamiz. Mana bu, mana bu yon tomonlarini qirib, qirma chopiq deymiz mana. Qirib olishga. Keyin uncha-muncha nimasini sekin tortib ketishga, mana tepani tortib qo'yishga. Bundan keyin ildizdori qo'yamiz. Shunga moslab ketyapmiz hozir. Quyayotgan doringiz sal tortib oqib ketmaydi. Agar kapilni bunday surib qo'ysangiz juda ham yaxshi bo'ladi mana oralari. Kapilini olib qo'yiladi. Oralarini hammasini ishlovini qilib, mana qirma chopiq qilinadi. Ko'rsatsak qulayroq bo'ladi. Mana bunda haligi teshaqani teshamizda qilsak, buni bunda bo'lmas ekan-a. Nima bo'lar ekan unda, hali ishimiz ko'paymayapti. Mana ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. Bunda qulaylik tomonlari yaxshi bo'ldi mana xudo xolasa. O'zimiz mana qo'lbola qilib yasadik. Hamkorlikda. Ishingiz juda ham yaxshi kechadi. Tuproqlar tushib ketishi ham bo'lmaydi. Xullas, tushib ketgan nimasidan ham ko'ra tuproqni tortib qo'ysangiz, quyayotgan doringiz ildizdan, ha? Ildiz o'zida qoladi, pastga oqib ketmaydi. Sababi kapilni bo'lib turib nimaga quyyapsizlar degan savolga javobni ham berib o'tib ketsak, agar kapilnidan bersak, biz to'rt barobar qimmatga tushamiz, ha? Yutqazamiz. Chunki mana bu kapilnidan berayotganimizda qulpinoyda tagiga tushmaydi-da, hamma yog'iga tushib, bu tomoniga dorilar o'tib ketadi. Agar biz buni mana bu stvolidan quysak, 100 grammdan, 150 grammdan quysak, bemalol bitta bir tup qulpinoyga yetadi. Agar biz bu kapilnidan beradigan bo'lsak, 300 gram, 400 gram, kamida 500 gram berishimiz kerak bo'ladi. Unda biz ko'p xarajat qilgan bo'lishimiz. Ko'p xarajat qilishimiz mumkin bo'ladi. Mana hozir limonlarimiz ham juda ham yaxshi avjida. Endi mana bu limonlarda, mana bu oqpashalarda karomat sezilyapti mana, yopishqoq. Endi bularga biz dori sepamiz. Kompleks 3 xil dori bor. 3tasi birda sistemli dori. Zahar sepamiz. Bularni oqpashadan oldim. Limonni oqpashadan tozalab olsak aka. Keyin bu qulpinoylarimizga harakat qilsak, qulpinoylarimiz ham yaxshi bo'ladi degan umiddamiz. Keyin bu yerda yon bag'riga olib, mana bunday qilib bag'rini tekizlab olamiz. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerdan dori quyganimizda dorimiz oqib ketmaydi. Ham o'timizni o'ldirib olamiz, o'tlarimiz o'sib chiqmaydi. Mana hozir o'tgan safar ko'rgan bo'lsangiz, bu yerlardan o'tlar o'sib chiqqanida, mana hozircha hozir o'tlarni o'ldirib oldik. Mana ko'rishimiz mumkin, bu tomonini mana qirma chopiq qilinmagan har xil holatda. Buniki past ochiq turibdi, mana bu yerlardan oqib ketishi mumkin. Bundan buna bundan oqadi, bundan oqadi mana. Endi mana bunday qilib ketishimizda mana polni o'tlari o'lib, ham o'tlari o'ladi, ham quygan dorimiz oqib ketmaydi, o'zida qoladi, saqlanib. Mana biz ham bu ishlarda tajriba asosida qilyapmiz. Albatta bizdan avval boshlagan ustozlarimizdan o'rganyapmiz.
Keyin pomidor, bodring, achchiq qalampirlar ekib yurganmiz. O'zimizda ham ozgina tushuncha bor. Osmondan olib yoki masalan YouTube'da ko'rib olib gapirayotganimiz yo'q. O'simlikka avvalambor tomirdan ham kislorod kerak, tuproqni zichlashishdan saqlashimiz kerak. Agar tuprog'imiz zichlashib qoladigan bo'lsa, kislorod o'tmaydi. Natijada yerda qotish, gips holati yuzaga kelib, o'simliklarimizning oziqlanishi kamayib ketadi. Rivojlanish kamayib ketadi. Mana qulpunaylarimiz bugun 8 kunlik bo'ldi. Mendan 1 kun keyin ekansa, aka, 1 kun keyin ekilgan 8 kunlik bo'ldi. 8 kunlik holati mana. Xudoga shukr, yaxshi. Natijalarimiz hozircha yaxshi. Alloh barakasini bersin. Ishlarimizni avvalambor Allohga shukronalar keltiramiz va Abdurahim akamizga teşekkürümüzü etib qolamiz. Bizi kuzatishda davom eting.